Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Hozir sizlarga полностью mahsulotlarimiz haqida ma'lumot bermoqchi edim. Bu yerda mana bizni полностью ozish uchun стандартный kompleks набор imiz turibdi. Aynan hammaga to'g'ri keladigan, lekin baribir konsultatsiya davomida emizuvlilar, boshqalarga boshqacha bo'ladi. Asosan standart shu. Ходовой, ya'ni ketadigan. Xo'p, bu yerda nimalar? Detoks organizmni полностью 3 ta filtrini top-toza qilib, chaqaloqni organizmida tozalab beradi. Buni tarkibi 100% натуральный, ichida 30 ta kapsula bo'ladi. O't o'simliklardan qilingan kapsula ko'rinishidagi БАД. Keyingisi ishtahasini tiyolmaydigan shirinlikxo'rlar bo'lsa, bu Proslin, bu ham 30 ta kapsula ko'rinishida bo'ladi. Mana ko'rib turganinglardek, ko'rdingizmi? Объем larni zo'r qilib keltirib ketkazib beradi va объем emas, o'sha вес ni deyapti конкретно va appetitni tiyib beradi. Haqiqatdan o'zini.